Toshkent ko'chalarida harakatlanayotgan g'aroyib Matiz avtomobilining suratlari ijtimoiy tarmoqlarda yashin tezligida tarqalmoqda. Suratdan ko'rinib turibdiki, avtomobil egasi mashinaning texnik imkoniyatlariga o'zgartirish kiritib, uning g'ildiraklarini tutib turuvchi metalni uzaytirib, avtomobil kuzovidan tashqariga chiqargan. Oqibatda esa g'ildiraklar kuzov ostida emas, balki undan yarim metr narida aylanayapti. Bu esa ko'plab haydovchilarga noqulaylik tug'dirayotgani aniq. Qolaversa, bu haydovchi uchun ham xavfli. Xo'sh, avtomobilning texnik imkoniyatlariga bu darajada katta o'zgartirish kiritish mumkinmi? Yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi bunga nima deydi? Javobni kutib qolamiz.